بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خب، سوال جوابلر ruknidan inshaalloh suhbatimizni davom ettiramiz. Bir birodarimiz savol beryaptilar. Bismillahir rohmanir rohim. Muhammad Akbar degan birodarimiz: assalomu alaykum ustoz, Alloh sizga har qanday holatda yaxshilik ato etsin. Sizdan iltimos bor edi, men hadis yodlamoqchiman. Qayerdan, qanday qilib boshlashga ilmim yetmayapti. Shuning uchun siz bironta hadisni misol qilib bersangiz mumkin bo'lsa. Sizlarni yaxshingiz Qur'on o'rganib uni o'rgatganingiz ma'nosidagi hadisni va Telegramga qo'yilsa yaxshi bo'lardi, debdilar. Alloh subhanahu va taolo hadis yodlash uchun qalbingizdagi ixlosingizni o'zi muborak qilsin, ishtiyoqingizni barakotli qilsin. Hadislarni yodlab, kalomlar ichida eng to'g'ri kalom bo'lgan Habibi Muhtaram Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning so'zlarini qalbingizga singdirib, unga amal qilib borishlikda o'zi yordamchi, ko'makchi bo'lsin. Albatta, hadis shariflarni yodlashlik masalasi sharafli ishlardan. Hadisi shariflarni o'rganib, ularga amal qilish uchun urinishlik ajri buyuk ishlardan hisoblanadi. O'zi Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimni nozil qilar ekan, uni "Valaqad yassarnal Qur'ana lizikri fa hal min muddakir" degan. Va tahqiq, biz Qur'onni eslatish uchun, eslatma uchun oson qilib qo'ydik. Bormi buni eslaydiganlar? Degan ma'noda bir qancha oyatlarni nozil qilgan. Qur'oni Karim ovoz pastroq deyishyapti. Qur'oni Karim yodlanishi kerak bo'lgan kalomlar ichida eng muqaddami, eng afzali hisoblanadi. Albatta, Qur'oni Karimdan keyingi o'rinda xayrul bariya bo'lgan, insoniyatlar ichida eng afzali bo'lgan, Alloh subhanahu va taoloning eng mahbub bandasi, payg'ambari bo'lgan Muhammad sallallohu alayhi va sallamning so'zlarini yodlash yaxshi. Ulamolar bu hadislar yodlash to'g'risida muhaddislar rijollarini, ya'ni hadislarning roviylari va matnlarning bobti deyiladi, matnni aniq qaysi variantda kelganligini tekshirish, bunga o'xshagan qiyin variant, qiyin yo'nalishlarni bu sohaning mutaxassislari alohida usullarni o'rgatishgan. U hammaga zarur emas, shart emas. Buni hadis ulamolarining o'zlari, ya'ni yodlashliklari kifoya. Lekin oddiy inson, musulmon sifatida hadisi shariflarni yodlashlikda oson usullardan biri 40 hadis degan rukun bor. Ulamolarning ichida mashhur bu 40 hadis ma'nosida bir mavzuni tanlab olishadi. O'sha mavzuga tegishli hadislardan 40 tasini jam qilishadi va bu 40 tani yodlashadi. Bu omma uchun, hamma uchun barobar manfaatli bo'laveradi. Misol uchun, biz yaqinda Telegram kanalimizga qo'yib tugatdik ilmga doir sahih hadislardan sanatlari, ya'ni roviylari bilan birga olib kelib 40 ta hadisni tarjimasini qo'ydik. O'sha Telegram kanallarga qo'yishlikni taklif qildilar. Shu hadislarni ham yodlab borishlik afzal. Arabchani bilgan odam arabiy matn bilan yodlasa yana ham afzal. Bir ma'noda o'zi amal qilishlik uchun, bir ma'noda ilmning fazilatiga dalil sifatida, bir ma'noda uni boshqalarga yetkazish ma'nosida ham foydasi bor. Endi arabchani bilmasa, o'zbekchasini ham yodlash, o'zbekcha matnni yodlashdan ko'ra ma'nosiga ko'proq ahamiyat berish. Albatta, o'zbekcha matnni yodlasa ham bo'ladi, lekin tarjima baribir tarjima. Aniq shu arabchaga matnni o'zini tarjima qilindi deyishlik, bu tarjimonlarning
mutaxassisligi biladi yaxshi, aniq asl matnga 100% to'g'ri bo'lmaydi. Tarjimada biroz tushuntirishga harakat qilish, ba'zi matnlarda ma'no uchun matnlardan taviz berish, shunga o'xshagan narsalar bo'ladi. Mana shu usulni qo'llash kerak. Ilmga doir 40 hadis misol uchun tayyor hol tarjima qilganmiz, Telegram kanalimizga qo'ydik. Undan tashqari ota-onaga yaxshilik qilish borasida 40 hadis qadimgi ulamolarimizda bo'lgan. Masalan, Navoiyni 40-ini bor. Ya'ni 40 hadisni matn qilib, o'zining zamonidagi tilga badiiy uslubda nazmga solgan. Buni bizni birodarlarimizdan Hasanxon Hafizahulloh qori ukamiz tarjimasini va nazmning nasriy ma'nolarini va o'sha hadislarning asl manbalarini to'plab tarjima qilganlar, juda ajoyib ilmiy ish bo'lgan. Uni olib yodlasa bo'ladi. Navoiyni baytini yodlab, arabiyisini yodlab, nasrini yodlab olsangiz, juda katta ilm. Ya'ni yer yuzida eshitilishi kerak bo'lgan, olinishi kerak bo'lgan gaplarni eng afzali Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning gaplari. Mana shu uslublar bilan harakat qilib borishimiz kerak. Axloqqa tegishlik bo'lsin, ilmga tegishlik bo'lsin, boshqa ota-onaga yaxshilik qilish, Qur'on fazilatlari, payg'ambar alayhissalotu vassalomning siyratlariga tegishlik, shunaqa hadislardan 40 ta 40 ta ajratib olinsa, juda katta urinish oson bo'ladi. 40 ta hadis yengil-yengil hadislardan tanlansa, keyinchalik ahkomga ham o'tsa bo'ladi. Misol uchun tahoratga tegishlik, namozga tegishlik, zakotga tegishlik, haj, umraga tegishlik bo'lgan hadislardan 40 ta 40 ta yig'ib yodlansa bo'ladi. Albatta yaxshi bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo bu g'ayratingizni o'zi barakotli qilsin. Hammalarimizga bunday himmatni o'zi ato qilsin. Abdushukur Shakuri degan birodarimiz aytibdilarki, assalomu alaykum ustoz. Savolim, men ingliz tili o'qitmoqchiman. Guruhda qizlar ham bo'ladi. Ularga dars bersam bo'ladimi? Ruxsat bormi? Iltimos shuni batafsil ma'lumot bersangiz ustoz. Chunki do'stlarim ham so'rashyapti. Ular ham dars bermoqchi. Telegram kanaliga qo'ysangiz, boshqalar ham eshitsa. Odobsizlikka behurmat qilgan bo'lsam uzr debdilar. Yo'q, yaxshi. Alloh subhanahu va taolo duolaringizni ijobat qilsin. Biz haqimizda yaxshi niyatlaringizni Alloh subhanahu va taolo ro'yobga chiqarsin, o'zingizga ham ato qilsin. Dars ta'lim ma'nosi erkaklar nomahram ayollarga ta'lim bersa bo'ladimi degan savolga ulamolarimiz bir ittifoq bo'ladi deyishgan, faqat shartlari bilan. Shu nomahram ayollar bilan nomahram erkakning orasida yakka qolishlik, yolg'iz qolishlik bo'lmasligi kerak, chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ikki nomahram yolg'iz qolgan joyda uchinchisi shayton bo'ladi deganlar va u ikkita odamning nafsi shayton bilan birlashsa, jinoyatlar, turli xil noqulayliklar yuzaga kelib chiqadi. Ikkinchi sharti darsdan boshqa mavzularga o'tmaslik kerak. Aynan darsni o'zini davom ettirsa bo'ladi. Dars nomahramdan boshqalar dars olishligi joiz joiz emasligiga payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning sahobiyya ayollarga bergan darslari misol qilib keltiriladi. Bir qancha ayollar kelib Nabiy sollallohu alayhi va sallamning o'zlaridan so'rashardi masalalarni. Payg'ambar alayhi salatu vasallam ularga dars qilib berardilar. Ba'zi ayollarga xos bo'lgan masalalarda kelib Oysha onamizdan so'rashardi. Oysha onamiz u masalani Rasulullohga rivoyat qilib berardilar. So'rab kelgan ayol, toliba ayol o'tirardi. Oysha onamiz masalani eshitib payg'ambar alayhi salatu vasallamdan so'rardilar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam eng nozik masalalarga ham javob berardilar. Oysha onamiz u ayolga o'rgatardilar. Shu uslublar bor edi. Hattoki ayoldan nomahram erkaklar ham dars olishligi joizligi to'g'risida ulamolarning gaplari bor. Oysha onamizdan kelib dars olishardi, so'rashardi payg'ambar alayhi salatu vasallamdan eshitgan hadislarini. Ba'zi ulamolar muhotil mu'minin ular payg'ambar alayhi salatu vasallamning ayollari barcha mu'minlar uchun ona maqomida hisoblanadi.
ona bo'lganligi uchun ona o'zining farzandlariga dars bergan singari joiz bo'laveradi deyishadi. Lekin ta'lim ma'nosi chegaralarga o'ziga xos shart odob axloqqa rioya qilinsa joiz bo'laveradi. Tarixda ulamolarimizning ayollardan bo'lgan bir qancha o'rnak shaxsiyatlari bor. Fatima Samarqandiya, Samarqandning o'sha paytdagi eng katta qozilaridan bo'lgan zotning qizlari Imom Kosoniy Badoyani musannifi bo'lgan, ya'ni Tuhfatul Fuqahoni sharhi Kosoniyning jufti halollari Fatima Samarqandiya mashhur allomalardan bo'lganlar. Zamonasining eng yetuk olimlaridan. Otalari Samarqand bo'yicha qozi bo'lganlar, fatvo uchun otalarining muhri shart bo'lgan, qizlari shunday maqomga erishganlarki, o'sha Samarqanddagi fatvolariga otalarining muhridan keyin Fatimai Samarqandiyaning muhri ham shart qilib qo'yilgan. Keyinchalik Kosoniyning ham muhrlari shart qilib qo'yilgan. Bunaqa maqomga, bunaqa katta ilmiy, ya'ni salohiyatga ega bo'lgan ayollarimiz bo'lgan. Bular darslarni berishgan. Yoshlarga bo'lsin, ayollarga, qizlarga bo'lsin, darslarni bulardan olingan. Hatto o'sha tortishuvli zotlardan doim misol qilib keltiramiz, chunki qaynoq zotlardan inson shaxsiyati sifatida tarixda iz qoldirgan zotlardan Ibn Taymiya rahimahullohni bir qancha muhaddisa ayollarni yetishtirib chiqqanlari to'g'risida tarix kitoblarida ma'lumotlar bor. Ayollardan muhaddisalar, hadis bo'yicha hofiza bo'lgan zotlarni yetishtirib chiqarganlar, o'zlari uylanmaganlar, lekin ilm borasida bunga o'xshagan narsalarni odob, axloqiga, tartib qoidasiga amal qilgan sharoitda o'rgatishlik joiz bo'ladi. Chegaradan chiqmaslik kerak, yolg'iz qolmaslik kerak. Darsni o'zini berishlikka to'sqinlik yo'q, albatta joiz bo'laveradi. Yana Abdushukur Shakuri birodarimiz aytayotgan ekanlar, farz namozlarida sajdada duo qilsa bo'ladimi yoki sunnatlardami rahmat debdilar. Farzlarda qilmagan afzal, sajdada duo, boshqa duolarni qilishlik sajda holatida nafil ibodatlarga erkinlik bor, bemalol qilsa bo'ladi. Lekin farz namozlariga bizning hanafiylarda bunday rivoyatlar yo'qligini, u rivoyatlarda kelgan sajdada qilinadigan duolar to'g'risidagi hadislar nafillarda amalga oshirilganligini aytishgan, shuning uchun ularni qilmagan afzal. Xo'p, vaqt g'animat, umr imtihon degan profil bor ekan. Ya'ni profillari ham chiroyli nom bilan nomlangan ekan. Ikkita savollari bor ekan. Bittasi qosh terish gunohmi debdilar. Qosh terish odatda ayollarda sodir bo'ladigan hodisa. Ikkinchi savollari ham antiqa ekan. Aytibdilarki, do'stim bilan bir ishga kelishib oldik. Agar u so'kinib yuborsa, menga pul beradi. Men so'kinsam, unga pul beraman. Bu qoidadan keyin ikkalamizda ham ancha ijobiy o'zgarishlar bo'ldi. Shu olingan pullar halolmi, deyaptilar. Xo'p, birinchi savollariga keladigan bo'lsak, qosh terishlik to'g'risida Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan Imom Buxoriyda ham, Imom Muslimda, Abu Dovudning sunnalarida bir qancha hadislar rivoyat qilingan turuqlarda hadislarni umumiy jamlamasiga Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu rawi bo'ladilar. Abdulloh ibn Mas'ud Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning sobiqunal avvalunlardan, ilk musulmon bo'lgan zotlardan, Hazrati Umardan ham oldinroq musulmon bo'lganlar. Ta'lim borasida, faqihlik borasida eng ko'p Rasululloh bilan birga yurgan zot sifatida mashhur hisoblanadilar. Hanafiy mazhabining ustozi, manbasi asosan Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu hisoblanadilar. Bu zoti sharif rivoyat qilyaptilar. Shu kishidan rivoyat. Bir kuni aytyaptilarki, roviyni, ya'ni Buxoriyni hadisida An Abdillahi qola deb boshlangan. Hadislarda shunaqa usul bor. An Abdillahi qola bo'lsa, roviy o'zi aytyapti.
Lekin hadis Rasulullohga tegishli ekanligi matnda ko'rinmayapti. Matnni o'qiylik. An Abdillahi qala: La'anallohu al-washimati wal mustawshimat wan namisati wal mutanammisat wal mutafallijat lil husni al mughayyirat li khalqillah. قال فبلغ ذلك امرأة من بني أسد يقال لها أم يعقوب وكانت تقرأ القرآن فأتته فقالت ما حديث بلغني عنك أنك لعنت الواشمات والمستوشمات والمتنمسات والمتفلجات للحسن المغيرات خلق الله قال عبد الله وما لي لا ألعن من لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في كتاب الله فقالت المرأة لقد قرأت ما بين لوحي المصحف فما وجدته فقال لئن كنت قرأتيه لقد وجدتيه قال الله عز وجل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا فقالت المرأة فإني أرى شيئا من هذا على امرأتك الآن قال اذهبي فانظري قال فدخلت على امرأة عبد الله فلم ترى شيئا فجاءت إليه فقالت ما رأيت شيئا فقال أما لو كان ذلك لم نجامعها وانا شو حديث هذا بمثل تبركا أخب قويدك بو بخارينا حديث لرد مسلم دهم شو روايات كيرجان Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah deb boshlanyapti, bu Abdullah ibn Mas'ud rivoyatlarining sharhida u kishining shu zot ekanligi aytilgan. Aytibdilarki, Alloh subhanahu va taolo voshimatlarni va voshim uchun amal qiladiganlarni la'natladi. Voshim bu tatirovka. O'sha qadimda bor ekanda, o'sha 3 ta ignani birlashtiradida uni o'sha surmaga o'xshagan narsani ranglik narsaga tegizib, insonni badaniga o'yib chizadi. Nuqta o'zi vashim nuqta degani, nuqtalardan qilinadigan tatirovkalarni aytiladi. Bu bugungi kunda maslak darajasiga yetdi. Ya'ni odamlar buni kasb qilib ham oldi. Yevropalarda xossatan yevropalashayotgan, Yevropaga orzu havas bilan ergashayotganlarda bu juda ommalashgan katta pullik kasb hisoblanadi. Bunga o'xshagan vaziyatlar shar'iy nuqtai nazardan taqiqlangan. Allohning la'nati bo'ladi, deyaptilar. Namisat val mutanammisat. Bu namisat shu qosh teradiganlar. Yuzdagi tuklarni teradigan, qoshdagi peshonadagi tuklarni teradiganlar. Mutafallijat bu tishlarining orasini ochadiganlar. Ruboiy tishlar deyiladi. Oldidagi tishlarni oralari ochiq-ochiq bo'lsa, husn uchun, go'zallik uchun deb o'ylar ekan odam. O'zi ajib g'alati bir tushunchalik odamlar ham bor. O'zi chiroyli, go'zal bo'lib turgan narsani yanada bir o'zidan yangilik qilib, go'zal qilishga harakat qiladi. Bir paytlar mustaqillik yangi bo'lgan paytida tilla tish moda bo'lgan. Tilla tish, tuppa tuzuk, soppa-soq tishini olib tashlab odamlar tilla tish qo'ydirgan. Keyinchalik bu tillatish modadan qolgandan keyin odamlar juda xijolat bo'lib yurdi. Afsus ham qilganlari ko'p. Top-toza tishini olib tashlab tillatish qo'yib olishni. Tillatish qo'yish joizmi, joiz emasmi degan savol emas bu. Ya'ni tillatishlik zarurat yuzasidan albatta joiz. Bunga bir qancha dalillari bor, lekin moda uchun tuzuk, tuppa tuzuk bo'lgan insondagi bor a'zoni olib tashlab ozorlanib, uni o'rniga moda qilaman, odamlarga chiroyli ko'rinaman deb tillatish qo'yishlik yoki tishlarning orasini ochishlik Allohning la'natiga sazovor qilar ekan insonni, Alloh asrasin. Bu lil husni deyapti, shu go'zallik uchun. Mana shu hadisni demak, ya'ni al-mughayyirati xalqalloh, Allohning yaratgan xilqatini o'zgartirish. Boshqa turqlarida soch ulash bor. Soch ulash haqida ham alohida kelgan. Bunga o'xshagan narsalar to'g'risida alohida hadislar kelgan. Ulamolarimiz shu zarurat bo'lmagan, hech qanday ehtiyoji bo'lmagan vaziyatda o'zini o'zi go'zal qilaman degan urinish bilan tishining oralarini ochishi,
qoshini terishligi, vashim qilib tatirovka qilishligi harom ishlardan bir ittifoq. Bu gapni gapirganlarida mana shu gap Bani Asad degan qabiladan bir ayol kishiga, Ummu Yaqub degan ayolga bu hadis yetib bordi. Abdulloh ibn Mas'udning gaplari tarqadi. Ko'pchilik eshitgandan keyin bu gapni Ummu Yaqub degan Qur'on o'qib yuradigan qoriya sahobiyya ayol bo'lgan ayolga yetib bordi. U sahobiyya ayol darrov Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ning oldilariga kelib, bir hadis yetib keldi sizdan. Siz vashim qiladigan, tatirovka qiladigan, qosh teradigan, tishlarini orasini ochadigan go'zallik uchun Allohning xilqatini o'zgartirganga kiradi. Bular hammasi Allohning la'natiga qoladi degan gap gapirayotgan ekansiz. Bularga la'natlayotgan ekansiz. Nimaga? Deb so'radi. Shunda Abdulloh ibn Mas'ud aytadilarki, "Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallam la'natlagan odamlarni men ham la'natlayman" dedilar. Rasululloh bularga la'nat aytganlar, men ham la'nat aytaman. O'zimdan aytmayapman, dedilar va da'vatchining uslubiga ko'ra Abdulloh ibn Mas'ud savol qilayotgan ayolning Qur'on o'qib yurishligini bilganlari uchun, qoriya ayollardan ekanligini taniganlari uchun farosat bilan bu gap Qur'onda ham bor deb qo'ydilar. Ya'ni sen Qur'on o'qib yurasan-u? Sen Qur'on o'qiysan. Ha, Qur'onda ham bor bu gap dedilar. Mana shu da'vatchining farosatiga, vaziyatga qarab, odamlarning holatiga qarab ular qabul qilishi mumkin bo'lgan mavzuni albatta qo'shib gapirishligiga dalolat qiladi. Shunda haligi xotin sahobiyya ayol aytdiki, "Men" dedi, "Qur'onni shu ikkita mushaf orasidagi, ya'ni ikkita ya'ni nima deydi, beti nima g'ilof, ikki g'ilof orasidagi Qur'onni o'qib yuribman. Lekin siz aytayotgan narsani topmadim men" dedi. "Payg'ambar alayhissalom tatirovka qilganlarni la'natlamaganlar, ko'rmadim Qur'onda" dedi. "Yoki" dedi, "tishini orasini ochayotganlarni, qoshini tirayotganlarni la'natlashlik hadisda yo'q" dedi. E'tibor beryapsizmi? Bu muammo sahobalar davrida yo odamlar ichida savol sifatida ko'tarilgan. Mana shu muammoni bugun sunnat inkorchilari gapiryapti. Qur'onda yo'q. Biz Qur'onni o'qiyapmiz, Qur'onda yo'q u. Demoqchi bo'lishyapti. Abdulloh ibn Mas'ud zakiylikda yutuk. Sahobalar ichida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ko'p lozim tutgan, u kishidan ko'p nasihat ilm olgan zot javob beryaptilar. "Agar Qur'onni haqiqiy ma'noda o'qiy olganingda edi, tushunib bilib o'qiganingda edi, toparding. Axir Alloh taolo aytmaydimi? وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا" sizlarga rasul nimani olib kelgan bo'lsa olinglar, sizlarni rasul nimadan qaytargan bo'lsa to'xtanglar demaganmi Alloh taolo? Deganmi? Ha, bu voshimatlarni tatirovka bilan shug'ullanadigan, qoshini teradigan, tatirovka o'zi qildirib birovga qildirayotganlar ham, qoshini o'zi teradigan yoki boshqa odamga shu terib qo'yadiganlar, buni kasb qilib bunda ishlayotgan odamlar Allohning la'natiga sazovor bo'ladi, Rasulullohdan eshitganman. Demak, oyatda rasuldan nima kelsa oling deyaptimi? Men Rasulullohdan eshitganman shu gapni. Bu ham Rasulullohning gaplari. Deb oyatda Rasulullohning gaplarini quvvatlaydigan oyat borligini aytdilar. Haligi ayol sahobiyga kirom endi o'zi qilib yurgan ish, insonda shunaqa tabiat. O'zi qilib yurgan ishni noto'g'ri ekanligini bilsa orqaga qaytish qiyin bo'ladi. Allohni rahim qilgan, Alloh uni qalbiga ixlos samimiyatni yog'dirgan odamlargina shu vaziyatdan chiqadi, ya'ni qaytadi orqaga. Ayol bu ishni qilib yurgan ekanda, lekin oyatdan, hadisdan keltirib gapirsa ham qaytgisi kelmasdan yana aytayaptiki, "Men" deyapti. "Agar hozir shunda ayolingizni oldiga kirsam, sizni ayollaringizda ham bu gap bo'lsa kerak" deyapti. Ya'ni sizni ayollaringizda ham qoshi teradigan, tatirovka qiladigan, ya'ni vashim, nima deymiz, tishlarini orasini ochadigan ish bo'lsa kerak ayollaringizda ham" dedi. Shunda Abdulloh ibn Mas'ud aytdilarki, "Kir uyga" dedilar. "Kirib ayollarimni ko'r" dedilar.
Haliga ayol kirib, Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ning ayollarini qosh ko'zlarini ko'rib chiqdi. Chiqqandan keyin aytdilarki, "Ko'rdingmi biror narsa?" "Yo'q, men xohlagan narsa yo'q ekan," dedi. Deganda, "Agar ko'rganingda edi, men bu ayol bilan yashamagan bo'lardim." Ya'ni biz hadisga amal qilmaydigan, o'zimiz bilgan taklifimizni, tavsiyamizni amal qilmaydigan ayollar bilan yashamaymiz biz. Dedilar, mana shu hadis o'sha qosh teradigan odamlarni mutlaq ma'nosida joiz emasligiga dalolat qiladi. Qosh terish go'zallik hisoblanmaydi. Ya'ni hadis shariflarida kelyotgan qosh terish ma'nosi umumiy ma'noda aytilyapti. Lil husni deb kelyapti. Husn uchun, ya'ni bor Alloh yaratgan xilqatni o'zgartirish uchun qilayotganlarga taqiq sifatida kelyapti hadis. Lekin zarurat yuzasidanchi desa ulamolarimiz zarurat yuzasidan bunday ishlarga ijozat berishadi. Yuqorida aytganimdek tish qo'ydirishlik, tishlarni orasini ochishlik kasallik ma'nosida bo'lsa, tishlarni qiyshiq, tishlarni to'g'rilashlik, bugungi kunda sim tortib qo'yib, ma'lum bir muddatda uni qotirib, shunga o'xshagan narsalarni qilishadi. Bular zarurat yuzasidan. Buni muammosi yo'q. Lekin ozor sifatida tishning asliga zarar yetkazib, faqat chiroyli ko'rinsin uchun bunaqa ishlarga qo'l urish to'g'ri emas. Tatirovka har xil badanga o'yib qiladigan vashim ishlariga shariat joiz bermaydi, joiz demaydi. Qosh terishlik, tuk yuzdagi tuklarni terishlik, agar u o'ta xunuk qilib tashlagan bo'lsa, ya'ni erkak sifat qilib yoki har xohlamagan, istalmagan joylardan chiqib ketgan bo'lsa, buni o'sha insof doirasida go'zallikdan chekinmagan holda tekislashlikka ijozat berishadi. Lekin buni mutlaqo o'zi tuzuk, yaxshi chiroyli bo'lib turgan paytda ingichka qilib qoshini olib tashlashligi va mana shu o'rinda botoks degan narsalar bor. Bularni hali ilmiy asosda isboti yo'q. Nimadan qilinyapti uni? Qanaqa ximikat narsalarni insonning badanini tagiga joylashtirishyapti? Ayollarimizni botoks qilib yurgan ayollarni 3 yil, 4 yil, 5 yilda umuman orqaga ketib, rangi unuqib, ba'zilari kasal bo'lib, asl husnini yo'qotib qo'yishliklari ham kuzatilgan hodisalar. Mana shu narsalardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Hadisdan olinadigan foydalar: ayollar, yuqoridagi savolga ham javob. Ayollar bilmagan narsalarini kelib, ahli ilm bo'lgan erkak sahobalardan kelib so'rayapti. Bu savol-javob to'g'ridan-to'g'ri bo'lyapti. Va savolning javobini aytishda sahobai kiromlar Nabiy sallallohu alayhi va sallamning hadislarini Rasululloh aytdilar demasdan o'zlari aytyapti. Ikkinchi foyda bu. Bunaqa ham bo'lar ekan. Ya'ni ahli ilmlardan ba'zi o'rinda Hazrat rahimahullohni bir gaplari bor edi. Hazratdan bir kishi savol so'rasa, Hazrat unga javobni o'zini bersalar, dalil talab qilsa beodoblik derdilar. Nimaga? Birinchidan meni din odami deb, shu ilmni biladi deb so'rayapsizmi? Ha. So'rayotganingizdan keyin meni xoin deb bilmaysiz. Shundoq ekan, sizga albatta dalillik gap gapiraman. Deganlar. Dalil so'rasangiz, demak menga ishonchsizligingiz bor. Bu odobdan emas. Dalil qachon so'raladi? Dalil raddiya ma'nosida, ilmiy bahsning o'rtasida dalillar muolaja qilinayotganda dalil so'raladi. Lekin ahli ilmdan kelib so'ralsa, ahli ilm dalilni aytmasdan o'zini nomidan gapirishligiga joizligiga mana shu hadis dalil. An Abdullahi qola. Abdullohdan rivoyat qilinadi, u aytyapti. Abdulloh aytyapti. Qola Rasululloh emas. Vaholanki hadis Rasulullohning hadislari. Mana shuni ulamolar dalil qilib aytadiki, ulamolar Nabiy sallallohu alayhi va sallamning hadislarini rivoyat qilyotganda Rasululloh aytdilar demasdan o'zlari nomidan aytishlari ham joiz ekan. U hadisni keyin asli Rasulullohdan ekanligini keyin ana ayol so'ragandan keyin aytib beryaptilar. U ayol yana so'ragandan keyin Rasulullohning hadislarida shu gap bor deb buni oyat bilan dalillayaptilar. Ya'ni u bahs qilyapti-da raddiya qilyapti. E'tiroz bilan kelgan.
qilib yurgan ishidan orqaga qaytishlik o'rniga e'tiroz bilan kelgan va e'tirozlarini to'g'ri ma'noda qondirish uchun aytyaptilar. Yana bu kishining da'vat uslublarida savol qilib kelgan ayolning Qur'on o'quvchi ayol ekanligini bilganlari uchun Qur'onda ham bor deb uni bilgan mavzusini o'rtaga tashlayaptilar. Mana bu ham ilmning, farosatning asoslaridan hisoblanadi. Keyin o'z ahli ayollarida bu ish yo'qligini aytayotgan gaplariga o'zlarining oilalarida amal qilib qo'yganlariga dalil. Amal qilib qo'yganlar. Ba'zi odamlardagi o'zining oilasida shar'iy vojibotlar topilmaydi-da, odamlarning ichiga chiqib shar'iy vojibotlarni boshqalardan talab qilishadi. Vaholanki oilasida u o'zi talab qilgan narsani yuzdan biri ham yo'q. Mana shu narsa ham bizga bu hadisdan olinadigan ilm hisoblanadi. Va hamma narsa Qur'oni Karimni o'zida bor, shu kifoya qiladi degan odamlarning mantiqlari xato ekanligini ham ochib beradi bu hadis. Ya'ni shu Qur'ondan o'qidim, voshimotlarni tishini terdiradigan, qoshini terdiradiganlarni la'natlangan oyat yo'q. Deganda u kishi payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning har bir olib kelgan gaplari oyat buyrug'i bilan olishimizga dalolat qiladi. Dindan gapiryaptilarmi, shariatdan gapiryaptilarmi, halol harom masalasini aytyaptilarmi? Rasulullohning gaplari vahiy bo'ladi. Rasulullohning hadisi shariflari vahiy bo'lsa, u g'oyri matlu deyiladi, tilovat qilinmaydigan vahiy. Hadis shariflar tilovati ya'ni savob umid qilinmaydigan vahiy hisoblanadi. Dindan gapiryaptilarmi? Va ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabiy alayhi salatu vasallam biror kalimani nutq qilmaydilar, illa qilsalar u vahiy bo'ladi. Qur'oni Karim vahiy, tilovat qilinadigan vahiy, Nabiy sallallohu alayhi vasallamning hadislari ham vahiy, u amal qilinadigan vahiy hisoblanadi. Mana shu gapga ishora qilib Imom Molik aytadilarki, kullun yuqadu qawluhu aw yutrak illa sahibi hada al-qabr dedilar. Hadihi al-qabr. Mana bu qabrning sohibidan boshqa har kimning gapi olsa ham, tashavorsa ham bo'laveradi, lekin bu qabrning egasini gapini albatta olinadi dedilar. Bu Nabiy sallallohu alayhi vasallamning muborak ravzalarida qabrni ishora qilib aytgandilar. Demak, u ham vahiy bo'ladi. Bugungi kunda Qur'onni o'zi bizga kifoya deb Qur'onni ham yaxshi bilmaydigan, hadislar to'qimi deb har xil safsasini tarqatayotgan, qorni orqada joylashganlarni naqadar botil bir balchiqni ichida qolib ketganligini bilamiz bu hadisdan. Ya'ni bular yangi emasligini bilamiz. Bu joydan kirib kelishlik uchun harakat qiladigan dushmanga allaqachon og'zini yopib qo'ygan ulamolarimizni dalillari deb bilamiz buni. Va inson o'zini go'zal ko'rsataman deb, Alloh yaratgan xilqatidan o'zgartiraman deb, chiroyli ko'rinaman deb bunaqa o'ziga azor beradigan narsalarni shariat man qilishligini bilib olamiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zi to'g'ri yo'lga hidoyatda bardavom qilsin. Demak, qosh terish masalasi joiz emas. Huda behudaga chiroyli ko'rinaman deb qilish joiz emas. Ba'zilari rastishovka deydi bugungi kunda, qoshini umuman qirib tashab, ustiga o'sha vashim bilan, tatirovka bilan qosh chizdiradi. Bular ham joiz emas. Joiz emas bu. Harom amallardan Alloh yaratgan xilqatni o'zgartirishga kiradi. Tishlarni orasini ochishni aytdik, tatirovkalarni aytdik, bular joiz emas. Zarurat yuzasidan deganda istisnolar bor. Bularni hozir menga istisno bor ekan deb hamma o'zini qoshini atrofidan boshlab qiziqib ketib, qoshini ham terib yuboradiganlar borda. Ha, maşallah, ozgina qotdi.
Demak, o'sha narsalardan ehtiyot bo'lish kerak. Umumiy xulosa shu. Ikkinchi savollari, agar so'kinsam o'rtog'imga pul beradigan bo'ldim, o'rtog'im so'kinsa menga pul beradigan bo'ldi. Shu joizmi? Debdilar. Avvalo bitta 2-3 xil savol bor. Birinchisi, o'shunaqangi noma'qul axloqlardan qutulish uchun bir sadaqot ajratib qo'yish mavzusi bormi? Desa, sadaqalarda bor. Bunga o'xshagan narsalar bor. O'sha inson kuniga agar g'ibat qiladigan bo'lsa, o'zidan ma'lum bir mablag'ni chiqarib, sadaqot kambag'allarga sadaqot tarqatib yuborish to'g'risida salaflardan ba'zi salafi solih ulamolarimizni xulqlarida, atvorlarida bo'lganini bilamiz. Mabodo g'ibat qilsam, roza tutaman deb nazar qildim. G'ibat ham qilaverdim, roza ham tutaverdim, o'rganib qoldim. Keyin agar yana g'ibat qilsam, 2 rakat namoz o'qib qo'yaman, shuni tavbasiga dedim. Keyin namoz ham o'qib qo'yaveradigan bo'ldim, g'ibat ham qilaveradigan bo'ldim, to'xtamadim. Keyin bir kuni agar g'ibat qilsam, falon mablag'da pul ajratib sadaqot beraman kambag'allarga deb nazar qildim. Keyin har g'ibat qilganimda cho'ntakka zarar bo'ldi, qiynalib qoldim. Keyin g'ibatni tark qildim degan salaflarda bor. Sahal Tustariydan mikin rivoyat bor edi shu. Nomlar hozir aniq esimda yo'q, lekin salaflarda bor bunaqa. Bu birinchi joiz bunday narsa qilishlik, yomon axloqdan qutulish uchun moddiy ma'noda nazar qilish bor. Lekin o'sha nazar qilingan pulni bir-biriga berib ishlatish. Sen so'ksang menga berasang, men so'ksam senga beraman deyish bu endi sal mulohazaliroq gap. Chunki bu yerda qimor vazifasi bor, qimorga o'xshashlik bor. U yutqizgan evaziga bu yutadi va bu bunday tarzda o'zaro oralarida botil yo'l bilan mablag' yeyishlik ko'rinishi bor. Buni shariat qaytaradi. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Botil yo'l bilan oranglarda molingizni yemanglar. U o'sha sadaqot pulini siz ham, o'rtog'ingiz ham bir kambag'al odamga berishlikni nazar qilsanglar bo'ladi. O'sha kambag'al foydalanib qoladi, sizlar ham axloqdan, ya'ni razil noto'g'ri axloqlardan qutulishingizga sabab bo'ladi. O'zaro bir-biringizga yutqizsang, masalan, oddiy bo'lib qolgan bizda. Yutqizsang 1 kilo osh qilib berasan deydi. Bu ham bir qimor ko'rinishi. Bunaqa narsalardan iloji boricha islom axloqida, musulmon shaxsiyatlari saqlanishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni hidoyatida bardavom qilsin. Bugun inshaalloh shu joyda suhbatni to'xtatamiz. Alloh nasib qilsa yana keyingi suhbatlarimizni davom ettiramiz. Haq subhanahu va taolo barchalarimizni o'zining sirotal mustaqimida hidoyatda bardavom qilsin. Ikki dunyo saodatiga erishtirsin. Ota-onalarimizni, tiriklarini, umrlarini uzoq, bemorlariga Alloh subhanahu va taolo shifo ojil bersin. O'tib ketganlarni rahmat qilsin. Ularning ortidan bizlardan farzand zurriyatlardan yaxshiliklar yetib borishligini nasib qilsin. Ruhlarini shod qilgan amallarini, yaxshiliklarini o'zlariga hamroh qilgan bo'lsin. Ulamolarimizni Haq subhanahu va taolo rahmatiga g'arq qilsin. Tiriklarini, amallarini,